Turkiyani pagodasiga men besh ketganman. Turkiyani ob-havosi zo'rda. Yani Rossiyanikiga. Odam mazza Ya qiladi. anu anaqani Sardor aka anu anaqani ham havo zo'r Miami'ni, Florida'ni, keyin nima edi Qachon Parijni. Havosi yaxshi. Qachon kelasizlar? Hammasi maqtanuvchi. Miami'ga. Samarqanddan yoqqa chiqmaganman. Amerikadami? Amerika Chinoske ham borgansiz aka, aldamaga. Tishimiz o'tmaydi, tog'a tishimiz o'tmaydi Amerikaga. Nega? Ya bu qani biz Amerikada katta bolalar bor-e, katta akalar bor. Na o'sha katta akalar ham kela olmay, kelmayapti-da, qachondan beri nima qilib. Davayti, davayti qilib. Ya pul bo'lsa vaqt yo'q, vaqt bo'lsa pul yo'q, ikkalasi bo'lsa viza yo'q. Siz vaqtingizni nima qiling? Mening problemim emas. Zato zapravka bor. Da. Zapravka. Bir millionlik. Bir million. Xalq mana sunduq qo'yib olman, to'xtadim, hozir qo'yib beraman. Bizda sunduq. Azaradagi aytgan tushuntiriz u kechagi ishdan. Mana. Audi, а, санда сундук коя. Ты тоже не можешь, да, сундук поставить? Нет, да, нету. Мам, ушаны, аннаганы, канч аннага клеппан. Азым аке 10 мин тали. 50, 50 ка куидла сундук. Бізам бронта гулалар мені кушетті. У нас нету, в Америке нету. Ох, я, я. Audi аке, сіз аннага екірсіз, коя олиз. Кызлы екірсіз, коя олиз. Еркел аны эфирді коя олмейсіз. Boya azam aka boya nima dedi batilim bo'yapti de audio aka qanilar desam audio aka dedi hozir qizlarni o'rtasida o'tiribdi 5 6 ta qiz ichida dedi aniq keladi bilaman dedi qizlar kim o'tiribdi hozir shunaqa shunaqa pastda ham yozishdi shoq aka mana 10 mana desam nima dedi qayerda o'tiribdi desa qizlarni ichida o'tiribdi dedi o'g'lim mana o'g'lim bo'ydoqda ishi shu ekanda bo'ydoqda ishi shu ekan mana Sardor tushunadi man Sardor ha bo'ydoq tog'a lekin bo'ydoq bo'lgan yaxshida tergaydigan odam bo'ldi to'g'ri yashang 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 Sardor aka bo'ydoqlikka nima yetsin deng aka bo'ydoqlik yaxshi aka to'g'rimi men uylanganimdan keyin bunaqa jinnilik qilishni men tasavvur qilolmayman to'g'risi Tog'a siz ham uylanmagansiz? Yo'q, bo'ydoqman. Birga efir qiladi. Og'a, bu hozir mana Tailandga keldim. Undan keyin ko'cham boshiga ham chiqib bo'lmaydi, ha? Bo'lmaydi, ha? To'g'ri-da shu. Bormaysan chaqqa deydi-da, jim tur deydi-da. Azim aka, romantik qilib yutyaptilar reytingda bor-ku. E siz reytingda chiqarsiz a Azim aka? Nechinchi? Rustam tog'a reytingda chiqdi. Osmon aka 7 da turibdi, 7 da. Osmon aka chalg'itmas. Bu qanaqa profil? A yo'q, 7-chi adam. Osmon aka keldi deydi boya. Boya ham Sardor gapirib o'tdi, Osmon aka keldi deydi. Monog'a keldi deydi. Monog'a keldi. O'tirib. Monog'a keldi. Mayli, sizga chiqaraylik, ha. Bitta sirdek chiqadan beray. Sardor, mana bu bo'ldi. Yangi shay. Mana uraylik. Mana shu braslet yaxshi. Braslet taraylik, ha. Bo'l, menda yo'q ekan, patiskada qo'shib qo'ydim. Ha, bu bittanasi man oldim da buni saqlan, balki. O, shunda yerda 35 balani, o, blokda. Bu yangisi Sardor, buni podpiska qilib qo'ydim. Bo'ldi, qo'shdim. U narigi profilingiz blok bo'ldimi? Ha, blok bo'ldi. 4 kundan keyin ochsalar ochdi, ochib ketadi. 4 kun qoldi, 4 kundan keyin ko'ramiz nima bo'ladi. Ochiladi, ochilsin. Yo'qsa ketdi shu. Nima dam ketib qo'ydim, Sardorga qo'shdim. Sardor aka qo'shib qo'ying. Mana kimni qo'shmaganman bu yerda hamma qo'shilgan-ku. Audi san qo'shildim ham yangi profil. Da, ya. O'sha kuni qo'shildim-ku. Man. Sardor aka. Ha, shoqaga sizmi? Bo'ldi. Salom, salom, okay.
Rustam aka şey yesdiz. Ey Sardor aka o'g'li so'rayotdi, go'stiga chiqaringlar mana deb. Qani o'g'lim? Dada deb kelsa bo'la. Pullaring tugadimi? Sardor pasta. Pullaring tugadimi? O'g'lim qani o'g'lim? Ana pullaring tugadimi? Pasta yozyapti, pullaring tugadimi? Azamat aka, shu o'g'lingiz pullaring tugadimi deb yozyapti. Shuni bir ko'tar, shuni bir ko'tar. Bizda azart tugaydi, azart, azart to'xtab qoladi. Pullaring yomon. Ko'taringlar, men ko'tarishni bilmayman, anaqa ruldaman. Kamitga, kamitga. Hozir. Samponni ko'taringlar, samponni. Sardar, o'g'lon qulog'ini bitta chirtib qo'y, menga so'kdi. Ha, o'zim chiqib turib ko'taraman. Kecha mana Rustam aka o'yinida shu paytgacha his qilmagan azartni his qildim. Hozir qani tashlasin-da. Sapo. Tashlang. Mana yozyapti. Kimdir tushirish kerak o'xshaydi-yu. Men tushaman, o'zim o'rnimni ko'taraman hozir. Mana keldi-ku. O'g'lim? Sardar. Ana tushirish kerak emas ana. Men sampoga faqat pro turganman. Sampo bechorani to'yitganman. Sampoga hamma pro turgan debdi. Hamma pro turgan. Hammasi og'alar, 1 minut, og'alar, 1 minut. Sardar bitta shapaloq barim. Xatirim uchun men so'kdi yo. O'zi qo'qon shapaloq. Hammasi o'zgaman. Hammasi o'zgaman, hammasi. Azim, azim, bir man hammasi o'zgaman. Bir man jim turinglar, Sardor aka. Монетный завод наш же. Qanday zavod qurdishish? O'z tavba qilsa ham ko'p tavba qilmaydi. Я доллар выпускаю, они сумму выпускают. Мана бер махан соғым бер. Осман аға лир выпускает. Бізде. Ай, бля, зор. Сардор аке? Ну, аке. O'zbek xalqi nomidan bitta shapatdan berib yuboring. Ha, bitta shapatdan, bir tomondan, bir tomondan, qaysi tomondan? Skemat. Farq etmas, Liboy. Men qattiq uraman. Men de skeman. Sen o'sha yerdan nima qochib ketding, urib? Qasam. Men urib qochib ketdim, otdim bu. O. Pasportini olib yurtda jem bo'ldi. Sen kamiga, kamiga derazadan otib yuboring deyapti. Derazadan otib yuboring kamiga, yirtilgan. Og'a, endi yomon bo'lishi mumkin, yaxshi bo'lishi mumkin. Qozog'istondagi eng zo'ri shuda. Endi qozoqlar hurmat qilayin, qozog'istonliklarni oldi ana bu qo'ymaylik. Ya, ya, bo'ldi. Bo'lmasa, bu ham bir obrazda deydi. Bo'lmasa bitta orqasiga tegib yuboring. Unaqa shapat qilib, ichkiga ko'rsatmasdan deydi. Просто mana TikTokda tanishganmiz bu bilan ham. Birinchi marta Qozog'istonda ko'rishib qoluvdik, ikkinchi marta bu yerda ko'rishyapmiz. Atak yomon bola emas bu ham, yaxshi bola, to'g'ri. Xalqiga ko'p yordam. Xalqiga ko'p yordami tegadi bu ham, kambag'al insonlarga yordam qiladi. Yaxshi yordam tegadi buni. Yomon bola emas. Prikol da, tog'a prikol. Hamasiniki. Hamasiniki obraz deyman. Shunday, shunday. Sampo? Qara, mana tog'alarim ko'p bular meni. Jiyanini puli tugadimi? Tugamaydi-a jiyanining puli. Puli da qo'ya mana meni. Puli da qo'ya. Tog'alarniki ham tugamaydi, sen unaqa puling tugadimi? Buni bu puling tugadimi deb g'azil qilyapti sizlarga. Azim aka tanisan, Osmon aka tanisan, Rustam aka tanisan, Audi aka tanisan, hammasini tanisan-a? Hammasini o'rganib. Protif? Hammas protif urgan deyapti. Hamma protif urgan bu yerda. Hammas protif urgan. Tanish protif uramiz. Hamma protif. Protifga davom. Siz ishni qinni bag'rimsiz. Efirga kirgan, gosti da, gosti.
Evirin açıldı mı? Al sunduk ket, silege sunduk mu, sunduk mu? Dostlar, 10 bin tane sunduk koyuluyor. Kere sunduk o var. Bunu intüge gençsin. Ertege mahito, pahito, kaktil olasın değil Sardar? Oh. Ertege mahito, pahito, kaktil olasın değil de? He, sunduk olasın. Ertege toğaladı, namıdan bir anahçısı. Su puç var abi. Anorcha sokudan chesandek, anorchani sokudan dek. E damla qalayot Sardor. Dam zo'r. Prosta havosi bilan kelishmadim, tog'a. Realni aytaman, havosi distitutni do'zoq tabiiy, tushunyapsizmi? Shunaqa bir boshqacha issiq. Shuni bo'g'ilasiz-da. Toza bo'g'ilasiz. Qachon qaytasiz? Qaytaman, endi turish yurib bo'lmaydi. Issiqda mana kechasi aylansangiz bo'ladi. Hozir bizda ikkita narsa, ikkita narsangiz noto'g'ri-da. U yoqda havosi noto'g'ri, sherigingiz noto'g'ri. Ha, ya. Sherig emas, o'g'li-ku. O'g'lim-ku. Ha, o'g'li. Qadariga topdi. Mehribonda. Bu bilan aylanish, bu bilan anov qilish zo'r. Buni nima desam, sherigingiz nastroyinasiga qarab sizda ham nastroyingiz zo'r bo'ladi-ku. Bu bilan zo'r. Qiziqarli. Yo'qotib qo'ymaysizmi? Adashib yo'qotib qo'ymaysizmi? O'xshaydi-da xalqiga. O'sha kuni sherdi tashoqchasini mana ushladi, sher siyvordi deydi. Latvaga, Sardor unda uzoqda turibdi-da, Sardor birat uzoqda turdi. O'g'lim desa, dadajon deb yugurib borib, sakrab quchoqlayapti-da. Unaq qilmasin. Ko'rdim men ham shu videosini. Buni ko'rdingizmi? Tutib qo'yishganmi? O'g'a. Hozir Azim aka profilini tutib qo'yishadi. Yaqin tushadi, kayfi bor buni. Yo'm-moyo degidik. O'sha sundukdan tanga olib ichib keldi shekil. Ya, sizlarga gap bo'ldi de. Boyagidan 3 kun ichdik-ku banaga. Nima edi? Kakos, nima balo ichdik? Ma'mullar yedik-ku. Ey, shunday ichi bo'lmasa ekan, uni men bilan televizorda ko'rsam havasim kelardi, biroq mazza qilib ichar ekan desam. Umuman ichi bo'lmasa ekan. U suv anaqa ya, bo'lmaydi u gavno. Ha, u bo'lmasa ekan. Bitta aytdim, ichmadim. Mazasi yo'q, ichib olasi yo'q. Endi ichib ko'rmanglar de. Yo, prob. Ammo u anaqaga? Erkak. Anaqaga erkak kishiga ko'p zarar u. Muzlaydi. Pastga zarar bo'ladi. Ya'ni sampoga zarari yo'q, ichursin. Sardor bor, qaysi shaharda sizlar o'tdi? Qaysi shaharda Tailand? Pattayadamiz, to'g'ri, Pattayadamiz. Pattaya. Nasıl bu sekere ya? Hemen. Çıkayım da, sizden de aynen işe. Hazımatı'ya boramız mı? Onasını yemsen, odan kokşabır. Boramız mı? İş kursun tüge miydi bu? Hemen bu miydi? Tilla kütesen etti. Yürgen yöneydi, tilla bir o zaman. Ha, katta tilla bir mi? Ulaş mı? Miami. Miami. En zor ne diyeyim mi? Şvitsari. Şvitsari soğuk o zor. Kıştelegen. Kor var. Qovoq qishdagi sovuq joydan bu yerga kelsanglar mazza qilgan sizlar. Sovuqda O'zbekiston sovuq. Lekin vlajniyda, qovoq vlajniy. Nima qor mo'zotni qar? O'zbekistonda qor yo'q. Qor yo'q. Berivallada bor. Nima tam shahar do'lda yo'q. Nima qor bor joy bor O'zbekistonda men chiqdim. Joy bor-ku, masalan, shaharda Toshkentda yo'q deyshapti. Ha, Toshkentda yo'q. Balki bordir, yo'qdir ham, bilmasam. Borini nima qilasiz? 10 kun oshib ketdi. 10 kun oshib. Endiga borib yuribmiz. Vietnam oshib. Nima? Vietnam. Sizlar ikkalaringizga bitta xonami? Yo, bu Adilning xonasi. Yo, deydi. Ya, anov Yusuf tashlabdi go'sti. Nima qilay? Kim? Yusuf. Chiqmoqchi ekan go'sti. Yo, bitta xonada bo'lmasa kerak, bular. Yo, bu Adilning o'zining xonasida. Go'sti hozir go'sti tashlayaptilar debdi. Ko'taring tepaga yuzibdi.
Qaysi Yusufsizlar o'zini? Ya qo'shnim bor, Yusuf aka. Ha, siz qo'shningiz Yusuf aka, biz anu Yusuf deymiz. Nevarasi. Pokistondimi? Yusuf aka bor anaqa nosvoychi qo'shnim. İyi, onu kurtarış gerek. Ha Sarda? Nos var mı? Nos ne bu leptiğinde? Nos, hazır kursun. İki bakalaş kop getirdiler. Yok yok. Ya nos yoda apas ne dedi? Anca op geliyordum. Uçada çakı koymuyor. Şık oldu. Ya Malezya da apas ne? Okey nos. Mümkün mas mı? Toğa mümkün mas mı? Azamat toğa mümkün mas mı? Ya mümkün değil Malezya da apas ne? Berda mı? He. Ya nos. Ya Tayland'ı bilmem. Nos mojna tova berdi. Berdi nasıl çekib yurishdi-ku? O'tda chakmasiz qilib qo'yadi, bular podozritelniy deb. Sardor aka, battle o'ynaysiz men bilan? Efir otish o'rganib oldim. Tog'alarga qarshi chiqish yo, u xato. Guldan, gulda. Yo, tog'a. Battle yo'q, tog'a. Chunki men noto'g'ri narsada bilaman-da, u kerak emas. Siz bilan guldan o'ynagandan ko'ra sampo bilan puldan o'ynayman degan. Sal tavsi kimish qilib bitta chop boraman, ana hissi ko'tarib olaman. O'taqa bu yezi. Ya astag'firullah. Audio tog'a Amerikaga qanday qilib aylanishga borib kelsa bo'ladimi? Samolyotga chiqasiz, ketib turasiz bo'ldi, aka. To'xtang, ayyo, samolyotni nima? O'z mashinada o'z yuribsizlar-ku. O'sha yerlarda delfinlar yuribdi. O'sha ikkita delfin ishlaysa, shuvullab olib kelib tashab ketadi. E. Voy, bilan nima nima dedik-an, debman-ku, rostdan. Yo'q, misol mana hozir qarayapsiz. Nima dedik? Viza. Kirib ko'ring o'sha yerda, vizasi bo'lsa, amerikanski pasporti bo'lsa, kirib ko'ring. Moshbet udashni olib qolasiz, ha, dam olib yuribman. Amerikaga chiqsa bo'ladi bu odamni to'g'ri? Agar pasportda bo'lsa, почему нет? Farqmi? Uni masalasi oson. Azamat degan xalqlarlar uni masalasi. Qaraysizlar, men bitta narsa ko'rdim-da, mana biz kirdik bu yerga, to'g'ri, bu yerga aeroportdan chiqqunimizcha bizda viza oldi-da. Aha. $100 viza qildik odam boshiga $100, lekin Qozog'istonga viza so'ramas ekan. Shuna chiqib ketyapti bu. Dagavor bor-da, Qozog'istonda dagavor bor. Biz bilan yo'q dagavor. Bizaniki bu endi bizanda, bizaniki qanaqa shartnoma kelishgani, o'sha imini davlat kelishadi bular. Shuncha odamga berasan 1 yilga, shuncha odamga bermaysan. Shuncha odam qoladi. Qozog'iston fuqarolariga yo'q ekan, ularga viza, nima narsa so'ramas ekan. Ya bu mendan bir kun oldin kelgan, to'g'ri. Bizdan bir kun, ikki kun oldin kelgan. Bu Qozog'istondan qish kuni. Ha. Bular boshqa narsa haydayapti, Rustam tog'a, qo'ysangizchi, bular boshqa narsa. Ikki oyoqli Ferrari dedi. Ana suvda, suvda yuradigani bor, nima edi? Boya suvda yuradigan nima edi? Jet ski. O'shanaqa uchdik, uchdik suvda yuradigan. Ha, ko'rdik, ko'rdik. Zo'r, zo'r ekan o'sha. Parashutga uchdim, kemaga uchdim, mana suv tagiga tushadigani bor ekan, hali tushib ko'rmadim, erta tushamanmi? Parashutga uchib suvga tushib ketdi Sardor. Ha, qo'rar ekan, o'zi tiqar ekan adrenalin berish uchun, birinchi suvga tiqib, keyin tortar ekan tepaga qarab. Uchirib bitar ekan. Odamga ham adrenalin berar ekan, to'g'ri. Parashut beradi, parashut man. TikTokda azob beramiz-ku, yo'qmi Sardor? TikTokda azart bergani azart beradimi? TikTokda edi azart beramiz o'sha paytda. TikTokda meni azartimda azart yo'q, boshqa joyda. Nargi dunyoda ham yo'q bo'lsa kerak. Bu hozir suvda sakradlaringmi? Bir so'rang, agar parashyutda parashyutdan sakrang. U vobsha nimani beradi? Men sivorudim. Vertolyotdanmi? Ayol, samolyotdan 5000 mil bo'lsa, bu почти
10,000 kilometre tepalikdan çıkanman. Yok o. Qilolmayman, men qo'rqaman. Yo'q, o'lib ketasan. 10 kilometre. 180 kilometre skorostlikda pastga tushadi. Ya o'zimiz Jizzaxda ham bor-ku u narsa. Kukuruzdan sakraysiz. Stratosferaga chiqib ketasiz 10 ming kilometr. Qayerga tushmaysiz? 10 ming emas. 5000 mil deydi, pastki 7000 mil. 5000 mil nimalar deyapsizlar? Tog'a bu ko'rinib tushadi, azamataga. Bizada mil hisoblaydi-ku axir. Mil hisoblaganda 5000 pastki 5000 mil qanchaligini bilasizmi? Samolyot unaqa uchmaydi-ku. Tog'a buni gapini eshityapsizmi? Ya, samolyot 10,000 mil tepalikka ko'tariladi. Parashoting ochilmasa nima bo'ladi desam, mana u deydi, suvga tushamiz deydi. Ye? Qayerdan bilasan siz suvga tushsam, yerga tushsam, o'lib ketasiz. Suvga bilasanmi? Bitta mana 100 litrdan suvga sayg'i. Bir hafta yechilmagan paypoq qo'ysa, senchilib qoladi yerga. Bo'lmaydi. Ammo nima qilganda men nimadan qo'rqdim bilasizmi? Nimani to'ldiraman deya aniqan narsani. Bilasanmi odamlar? Hech bolaga javobgarlik yo'q-da. O'lasan, oyog'ing sinasan, o'zing hamma narsaga javobgar. Men aytaman, bu nima odamlar o'ling. Ana. Gene gam. Dunyoda men aytdim, birinchi qo'rqdim. Qarasam qizlar sakrayapti. Qizlar sakrayapti, keyin men aytdim, yetadim, to'xta. Kemana sakraydi dedim. Keyin tushdi. Ammo anaqa qiladi, yurak orqaga tortib ketadi. Birinchi sakragan bosh. Ya qizlarda, okey, anu qalaqit qiladigan narsa yo'q-da, sakrayveradi ular. Nima bo'ldi bu? Kechki ta'm olganmi? Kayfi bormi? Nasa o'zini yaxshi ko'rar ekan-a? Ya, sen men hayotda jinnimiz. Nima bu? Nima bo'lib o'ldi desa, parashutdan tushib ketib o'ldi deydi-ya. Tentaymisan sen? Chiroyli o'ylaydi. Chiroyli o'ylaydi. Hayotda men uni parashut. Ya parashut ochib qo'ydim bular. Amushka? Unda battle o'ynaylar. Ha, battle o'ynaysiz. Parashut. Parashut. Yo, obro'liroq bo'lar. Battle o'ynaylar, parashutdan sakrashga. U nesan parashutdan sakrashga? Yutqizib bo'lsin. U biladi. Ha? Tepadan parashutdan tayyorlaysan. Allah tepaga sizdan qoldingiz, okey. Menga qarang. Tepaga ko'rdingizmi hozir? Sardor sakrashga yo'q, qo'rqaman dedi-da, shartdan dedi, siz bir pasda uje o'ynaysiz. Shart masalasida bu ketadi. Qila olmaysan, qilishtirolmayman. Ey mujik. Maladi. Surib qo'ysin. Ey, oda joyma. Joy qurib, ko'z joy. Sardi siz qaytmaydi, Sardor. Na. Endi o'sha uni auditoriya suvshani qiladi-da. Shunday. Ha, o'shanchidan hurmat qiladi-da auditoriya. Men aka, men to'g'risini aytaman. Shartdan o'ynamasam mazza qilmayman. O'zim ham mazza qilmayman. To'g'risi, 1000 million shotga chiqay, 2 million shotga chiqay, men shartdan o'ynamasam kayf qilmayman. To'g'risi. Qanaqadir shart bo'lsa, hech bo'lmasa bir sher fer qo'yilsin. Yo bo'lmasa nimadir ham shartdan. Bu hamma kimni Azim akani nimalarimi 41-chi level, 40-chi level, 45-chi level. Azim aka, siz muxlislaringizmi deyman? Azim akani ham rostdan dushmanlari. Hammalaringizni feka. Lekin eshik. Lekin bor eshik, eshikka besh ketaman de. Oxiri eshik ham qo'yilmadi, bori. Latta qo'yildi, bori. Eshik ham qo'yilmadi, bori. Oxiri eshik ham yo'q. O'sha Rustam tog'aning shulari bor, rahmat. Eshik olasiz. Eshik ham gapirdi. O'sha gapirdi oxiri. Ey xudo shukr. Battle san o'ylaysan. Eshik og'rig'i nima sezaman deb. Azamat tog'a, eshik. Men eshik totadigan ham etsa kerak. Ey xudo, Sardor shu bugun battle o'ynasinda eshigini sindirib yengib olsin desa kerak. Yo'q. Shuni aytdim. Sağ qofi eshik zapasi qilib yuborardi. Ya, da. Eshik qo'yish kerak. Eshik qo'yish kerak. Hamma keladi.
Çoynikçam da okuyamadım da çoynikçam da okuyalım gireyim doğru. Çoynikçe udarlık yine çoynikçe udarlık. Açkıçı açkı açkı açkı. Açkı açkı. Açkı bor açkı. Oldum be de yana bitti. Bunu yapsın dedi. Ya o da lakteki çoynayı başkaça hak etti. Bunlar da açkı. Çoynayı başkaça. Göstüge. Latpaka go'shtiga qizlarni shunday chiqardi. Uchta qiz chiqdi, o'ris qiz chiqqandi. "Ey, to'xtanglar" dedi. "Uchalang tush" dedi. Ala qiz burniga ignani tiqdi. Sardor u jinni bo'lib qoldi. "Yo'mma yo" dedi. U burniga ignani tiqdi dedi. "Buni qochirmaymiz bugun" dedi. "Og'alar, ertaga yana kelsin" deb qo'ya. "Ey, Rustiyan ham borki, Sardor qiyib tushuntiradi" deb borki. U tushunmagan ham shunaqa mimikalar bilan bor. Men ruscha bilmayman, aka realni bilmayman. Ko'pchilik o'yin qiladi deb o'ylar ekan. Men o'zi tushunmayman ruschani. Shoh aka, lekin harakatni tushuntiradi-da, bor-ku. Harakat qilib bo'lsa ham tushuntiradi-da, shunisiga mana qo'yib qolaman. Mana rasmni chizasan deydi, qara ruscha aytadi. Mana bir rasmni chizasan bo'lmasa. Ruscha bilmayman. Ana chun gapirib-gapirib tushuntiradi-da, shoh aka. Agar tushunmasa-chi gapirganda, tushunmasa ve kara ye gandon deb qo'yadi de, keyin ko'rsib beradi. Yana kamiga o'ris bolasi deb qo'yadi. O'ris qizi. Haqiqatda yoradi bor, yoradi. Yo, lekin yoradi. Nabe. Da. Naga. O gile. Life pro. Da. Hamam. Bunu bulamadım. Azamakiga. Azim, senga o'zi bitta odam tashlatdi, o'sha ham men ekanman. Mana. Men ham tashladim. Mana shu mana yurakda, mana bu yurakda, mana yurak. Ha, kallaga bunaqa yurakchami? Nima qilib beradi bu? O'zi bori mana. Mana eng zo'ri mana. Mana shu, mana. Ratingga mana test chiqaradi mana shu bracelet. Bracelet yaxshi bu. Ey, menga rating nima kerak? Okeylar, qizuvmisizlar? Nega ramkola? Levi Pro berdi, tog'a, Levi Pro berdi menga ham, Ever o'tkazganimga. Men so'radim, men dedim, reytingda birda olmayman dedim. Men dedim, Danat menda kuchli emas. Nimaga berdi deb so'radim boyaga anondan. TikTok anonsi bor-ku, nima edi? Odamni, qarochi. Xullas odammi? Sen dedi, esingi bo'yicha dedi, birinchi o'rinda aktiv dedi. Esingi bo'yicha dedi. Ko'p zretil ko'rish bo'yicha dedi, birinchi o'rin. Bir haftada kuzatayotganda ular reyting qo'yib. 7 million 200 ming odam ko'ribdi meni. 7 million 200 ming bir haftada. O'shanga beribdi Livpron. Yo, Danatga berar ekan. Buning balanku. Yo, Sigrid mami Sirdechkaga ham beradi, mami Sirdechkada ko'p bo'lsa odami. Ha, shunaqa. Lev Pro berdi, men so'radim, nimaga berdi? Mana hozirman reytingda 7-chida. Anaqada u popularni turgan ekanman. U trendda u. Yangi tashib yuboringlar. Men screenshot olib olganman, xohlasanglar hozir videosini qo'yaman. 3-4 tanaqa nima anu? Bo'lgan. Blof emas, gap emas. Bir kunda premium efirimda 1 million, 1.5 milliongacha odam ko'rgan. Bir kunda 1 million, 1.5 milliongacha odam ko'rgan. Unaqasi bo'lmagan, TikTok jinni bo'lib qoldi. TikTok jinni bo'lib qoldi. Siz anu reklama qilsiz bo'lar ekan siz. Reklamaga pul olib. Barmani pul ishingiz. Yo'q, kerak emas ekan. Nega? U ham bitta anaqa. Bitta yuzini beradi, 5-10 ming beradi. Bu bitta efirga kirgan paytim 2 soat yo 2.5 soat efir qilganman, batil qilganman. Shu o'tgan hafta, bundan oldingi hafta bo'lgan, shu Adilalar bilan o'ynadi-ku, Rustam tog'alar, hamma Azim aka o'tiradi. Agar lekin mashina agar chet ellikida bo'lganda, ularga yoqardim. Men chiqib yoqardim. Distant yo'q. Qalq hech bo'lmaganda, hech bo'lmaganda Qirg'izistondagidek bo'lganda ham yoqib yorardim. Real, yomon. Shuning ya, u isrofga achiriy bo'ladi endi.
Yok, bilmiyorsunuz bana. Bu Türkiye'ye otur, kilin salam kıyın, ya bulmazım. Amna kıyın, ona kıyın, haram ıplı şartla var ki. Uşana kadar stor kip koyandı. Uşana kıyandan kura, mayli pul gitse gitsin, obre gitmesin diye. Yani. Doğrusu da. O taraflama doğru, yani. Hazır geldi değil mi bu içimde alıp karın geldi? Ya ya ya, onu uzumuzdan uzumuz gerengimiz mi? Kança pişirme yedim, yığladım, dedim kança oruçtu. Sındırıp taşıyalım. Yok eken de karşıda toga. Karşıda yok eken. Biz buna kadar labova yok eken. Hun dedik yok eken. Topulma. Toşken'e zakas kıldık ki. Top diz bazı? Ya ken kuydurdum. 3-4 günde otkenden ken kuydurdum. Aman sağ olun. Hatta bu sizden tinç bulayla. Mali ilacı barca halkı faydası diyedikten. Narsalık zeyle şunca adam korarken. Yakışı buladık da kalırız. Doğru doğru. Glavni shu o'zbeklarni obro'sini shu bersanglar, har xil anaqa qilmay. Doğru. Da. Men qanday tushuntirsam? Kelin salom, butulkaga o'tirish, bonagida erkaklikni yoki millatni sharmanda qiladigan shartlarni men shu paytgacha qilmaganman. Ha, qilmay, unaqa narsalar qilmay. Shuni gordisni shu bersangiz, sizga qarab bu TikTok'ta o'zi bilishimcha ko'p yosh bolalar o'tiradi de. Ani ko'radiganlar. Zaretilimni men ko'rdim, Azim aka, zaretilimni ko'rdim. 17 dan 21 yoshgacha juda kam ekan. 4% mi shunaqa ekan. O'sha 20 dan beyg'i 40 gacha, 50 gacha ekan meni zaretillarim. Ha, men 55ligi ham bor, bitta dona 55 yoshligi ham bor. 80 yoshgacha bor ekan. Bor ekan. Kirib ko'rsangiz bo'ladi, zaretlaringiz necha %, qanaqa yosh, qanaqa yoshda ko'ryapti, nimada ko'ryapti, ko'rsa bo'lar ekan. Yoshini ko'rsatar ekan. Dalada ko'rsatdi %ini qatdan nima qilgani. Auditoga to'yga bordim. Auditoga to'yga bordim. Qarindoshimni, jiyanimning to'yi bo'ldi, bordim. Yoshi 70 ga, 60 dan oshgan boboylar kelib rasm tushyapti. Men hayron qoldim. Bular deyapman, meni qanday taniydi? Buni yoshi katta-ku deyapman. Bu yoshdagilar meni qayerdan taniyapti deyapman-da. To'yxona oldiga tushganimdan meni oldimga kelyapti shu boboylar. Ya Sardor telefonda bitta salom ayting. Sardor, bu bola bu yerdan ekan. Yoshi katta boboylar kelib rasm tushyapti. Nima ana Antalya? Ano zamiralar bilan o'yinchi o'sha batini ko'radi-da, o'shaning uchun. Ha. Endi o'sha batini ko'radi. O'sha batinlarni ko'radi-da. Audio aka. Pastga qarang, endi ketdi 2000 ta odam yoshini yozyapti pastdan. 2000 ta odam pastdan yoshini yozyapti. Qani yozinglarchi, kim necha yosh ekan bu ko'raylikchi, kim auditoriya. Yozib bo'ldi, yozib bo'ldi. Hali yozib bo'ldi. Hazil hazilu, lekin Amerikadan qidiringlar. TikTok dunyo miqyosidagi yoshli platformaga aylanib bo'ldi. Hozir TikTok qotdi. Da, TikTok qo'lga oldi. 7 yoshdan 70 yoshgacha ko'rdi. Qat edi. Amerikadagi qizlar yoshlarni yozinglar. Shtatini emas, Sardori qara. Sardori qara. Shtatini ayting, shtatini ham. Sizlar nima meni ilantirib olmoqchimisizlar sizlarni? Qaysi shtat bo'lsin? Ichidan ajratamiz. Shtatim hali. Ohio, Pennsylvania, New York. Yo'q, Azamat tog'a 18 ga kirganingizga necha yil bo'ldi? Azamat tog'a 18 ga kirganingizga necha yil bo'ldi? Amerikada ham o'zbeklar juda ko'p-a, audio va osmon va. Lekin bu yerda bitta narsasi yo'qdi. Bitta narsa destilni yo'qdi. Bu yerda. Yo'q, men Tailandda bitta narsa yo'qdi. Sardor emasman-da bu yerda oddiy insonman-da. Tushundingizmi? Erkin, xohlagan ishimni qilib yuribman-da. O'zbekistonda ko'chada yuraman. O, ana Sardor, mana Sardor, anasi birov yaxshi ko'rib ham taniydi, yomon ko'rib ham taniydi. Bu yerda o'zbek yo'q, kam, bitta yarim bo'lmasa, bu yerda hech kim bo'ynagida Sardor, u unaqa narsa, erki xohlagan ishingizni qilaverasiz-da bu yerda. Shu yo'q. O'rda Sardor, o'rda Erasmus O'zbekiston
Nasta bana göre. Eğer oranın bir şey söyleydin ama seni tanırdı orada. Çivili'ye geçsin emmesi tanırdı. Ama çeriz Meksika keganlar neçimin te dedi? 100.000 te dedi mi? İli şunca dedi mi? Kimdirim şunu etip kaldı şu anlaka kladigon tanış. Bula daga orkigan ku numanı ammanı spiskede kohur bula çeriz Meksika keganlar. Mhm. Tamam so. Başta 100.000 te geçe yakın kegan deydi odam. Yok he. Şunaga. Çeriz Meksika. Yarasa bir kere kimdir gosisi de şuna çekil ya lat peki. Da. Ben anlıkanda yine ben. Karaylar. Togala gaplar indi bu insanı. Men mahtam miyim ben? Böyle kibar deyip öyleydim. Bana bir adı artist misin? O misin? Negatif yoz etkiler. Bir tane arsızlığa gittim ben. İstiklal sanat sarayıda bir yılda bir mertte libo artistin kanser verirse turmayın 5.000 adam oturardı. Meni efirimde Allah'ımga ming qatla shukr 30 ming 20 ming har kuni ko'radi. Bu degani Bunyodkor stadionidan har kuni meni prime efirimda odam bor. To'la. Bu degani Ves Esingi Ves O'rta Osiyo hamma joyda meni taniydi. O'zi artistlaringni tanimasa ham meni taniydi. Men Sampoga O'zbekistondagi artistlar, qiziqchilar, qo'shiqchilar ko'rsatyapman. Taniysanmi? Bu zo'r qo'shiqchi taniysanmi? Yo'q, tanimayapti. Lekin onasi nemsin, Qozog'istondagi oddiy xalqqa ham, anosiga ham bizani ko'rsatinglar taniydi. 100% taniydi. Men tilimga atchot beraman, men borib ko'rganman. Tojikiston, Qozog'iston, sizlar o'ylamagan davlatlaringa bor, men hatto Turkiyada ham ko'rganman. Bizni o'sha artistlaring tanimasa ham bizni taniydi. Biz Osiyo musulmon davlatlari taniydi. Любой joyda men o'zim keltiraman beraman va o'zim ko'rganman ham shu narsani. Bizni libo'y joyda taniydi. Boshqani bilmadim, meni taniydi. Mashalloh, tanisin. Bizani o'zbeklarni hamma taniydi. Hamma biladi, mana bu yerdagi qolavoylar ham biladi, qo'shni ham biladi, shashlikni ham biladi. Bog'a shu o'zbek restoranlari bormi Amerikada? Bor, bor. Voy New York. Buncha o'zbek boradi. Buncha o'zbek boradi, bilmaydim. 100.000 bordi deyapsizlar, 100.000. Assalomu alaykum, bormanglar. Assalomu alaykum. Inglizchadan. Assalomu alaykum. Inglizchani gapirayotgan aka. Inglizchani gapirayotgan oxiri aytadi, aka qiynalib ketdingiz, men ham o'zbekman aka. Restoran ochganman deb gapiraveradi oxirlatdi aka. Bo'ldi, qiynalib ketdingiz. Allah'a şükür. Da, donatorlar bo'lmasa bir temman, lekin mana shu akalarimiz, eski kirgan akalarimiz ham biladi. Like 3 ochko ulashyapti. Men o'tgan yili shu mana shu paytlari edi xullas. Yanvar, fevral oylari edi. 6 oy like bilan o'ynaganman. Men like bilan o'ynaganman. Hozirgi kunga kelib mana shu akalarimni TikTok'da ko'rishdi, davlat qo'llab turishdi. Men Alloh rozi bo'lsin. Shu akalarimiz orqasidan libo davlatda liboyni yutyapmiz. Lekin o'sha vaqti ham like bilan yutganman. Bunaqa donat bo'lmas edi. Men realni aytaman. Bunaqa donat, bunaqa shirlar, bunaqa reytinglar bizda bo'lmas edi, o'zbeklarda bo'lmas edi. Faqat arablar. Bratishga aytdi. Bitta bratishga aytdi-ku, meni xalq sevyapti. Akalar, meni xalq sevyapti. Doktorlar nima deyapti? Yashashga umid bormi? Doktorlar nima deyapti? Yashashga umid bormi? Aytinglar, og'alar dedi-ku. Yo'q. O'sha payti tog'a manaqa like 3 ochko edi. Manaqa donat kuchli bo'lmasdi TikTokda. Endi o'tgan yil mana shu paytlar biz o'shanda ham o'ynavorardik. Like bilan o'ynardik. Misol bir kun efirga kirsam 30 million, 40 million, 35 million ajniqa like bosardi odamlar. Majni ekranga bosib yutardik. Liboyini ekranga bosib yutardik. Hozir 1 ochko bo'lib qoldi. 1 ochko like, 1 ochko. Odamlar qanday shunaqa bo'ldi? 1 ochko bo'ldi. O'tgan yil shunaqa bo'lib qoldi. Shunaqa bo'lib qoldi. 5x chiqdi. 5x yo'q edi. Endi
katta qanaqa deb bizan tamam O'zbekistonga anaqa qilib qo'ygan o'xshaydi. Bitta qattadir hali ham 3 turibdi. Deb to'g'rim aslida 3 ochko. Shu regionga qarab 3 ochko bormi deyman-da Latif aka? Yo'q, yo'q. Ikkita bir xil region bo'lsa, mana misol men Qirg'izistonda turgan bo'lsam, Qirg'iz bilan o'ynasam 1 ochko hisoblaydi. Lekin boshqa joy bilan o'ynasam 3 ochko hisoblaydi. Shuna qilib qo'ydi. O'ziniki bilan o'zi o'ynasa shunaqa bo'lib qoladi. Na. Shuna bu. Chunki men bir ikkita joyda sezdim, qattadir 3 ochko, qattadir 1 ochko. Shunaqa nima qilib turibdi. Shundan, shundan. O'sha kuni Yusuf bilan yomon o'yin bo'ldi, ko'rdinglar? Yusuf bilan ha, ko'rdim, ko'rdim, ko'rdim. Ha, ko'rdim. Ey voy, yomon. Suluchani o'ynab qoldik. Yana yutqizib qo'ydinglar shu. Unga yetmadi-da. Unga voy, voy, shuni alam qildi borki. Aka keldingizmi? Yo'q, kelmadim. Unga yetmay qoldi. 250 ga 240 bo'lib qoldi shotimiz. Ikkinchi raund. Hozir menga ham 10 ga yetmay qoldi. Latifaga ko'rdingizmi? Kim bilan o'ynadi? Da, da. Ha, qana bilan Izroil bilan. Izroil bilan o'ynadim. Yo'q, tushga emas. Mani internetim tomi ketdi. Men tushunmadim uni anaqa. 10 ga yetmay qoldi. 10 ga 8. Nima edi? 4000 ga 90000 bo'ldi-yu. Ha, yetmay qoldi, yetmay qoldi. 10 ga yetmay qoldi. Tog'a, bitta bizada qarang, mana armanlarda adilni reyting bor. Misol ruslarda adilni reyting bor, qirg'izlarda bor, qozoqlarda bor. O'zbeklarda reyting yo'q, ha? Chunki bizaga mumkin emas O'zbekistonga. TikTok'ga qo'ygan. VPN qo'yilgan-ku aytgancha, meni kallam qayerda? VPN bor davlatlarda zinach rating yo'q ekan-da. TikTok'ni yopganiga o'shanchun bular anaqa qilib qo'ydi, reytingi yo'q. Nalog to'lash kerak TikTok O'zbekiston. Mana qaranglar, bitta narsada Latif aka, mana masalan yangi TikTok'ga kirasiz-ku O'zbekiston nomeridan. Birinchi reyting qatta bo'ladi, reyting qatta bo'ladi shu. Birinchi kirgan paytingiz. O'zbekistonda kirsangizmi aka? Ha, O'zbekistonda kirsangiz armanlar reytingida bo'lasiz. Indoneziyaga ham tushib qolar ekanda. Armanga tushasiz. Menga tushasiz. Ha, ha, arman, meniki ham Armeniya, to'g'ri, Armeniya meniki. Shunaqa. Da, Armeniya. Armeniya. Bu Rossiyada reyting bo'lardi. Rossiyada boyagi bola bor-ku, bunaqa razborchi kim edi? Oting qursin, mana kim? Bor pulni olib beradik odamlarni. Zelimxan, Zelimxan. Ana shu Zelimxan birda turardi. Biz o'ynardik. Shu birga yaqinlashaversak, bu odamlarni anon qilib, narsa qilib, o'zini o'zi ko'tarardi, chiqarardi tepaga. Keyin bir marta Shuhrat Musayev yutuvdi. Anon bilan o'ynadi. Zelimxan bilan o'ynab bir marta Shuhrat Musayev yutdi, qolgan o'zbeklar yuta olmadi-da uni. Hozir bormi, yo'qmi bilmayman shu odam. Yo'q bo'lib ketdimi deyman-da. Kirib o'tirardi u ham TikTokga. Odamlar zo'r podeska qilardi uni ham. Do'stlar, bormi Zelimxan? Bormi hozir, ha, bonaga? Achki taqib o'tirardi, soq qo'l tayoqda. Endi 2020. Nimalar, battle o'ynamadi. Battle o'ynardi. Mana bizda o'zbeklar ham Rossiyada ishlarga, mana hozir aytaman, Gulruz, Suroj, yana kimlar Rossiya reytingida edi? O'shalar Zelimxonga yaqinlashaversa, u ko'tarilib yana o'ziga o'zi urardimi, nima qilardi-da, xullas reytingni birda bermasdi hech kimga. O'sha Zelimxon hech kimga bermasdi. Keyin Shuhrat Musayev vizib tayladi-da, u bilan katta battle o'ynadi. Pam birinchi marta yutqizdi. Birinchi marta yutqizdi, ikkinchi martasida Xatiko urib berdi. Xatiko, Xatiko Mirzoqtaga urib berdi. O'sha Xatiko urib berdi o'shani. Bir marta yutuvdik-da uni. U yutish qiyin edi uni. Umuman yutib bo'lmas edi. Umuman yutib bo'lmas edi. Aktiv baland bo'lganda. Yo'q, uni qanaqa hurmat qilishardi audio tog'a, uni endi qanaqa tushuntirsam. Endi Rossiyada yurgan qanaqadir yechilmagan narsani kuch tomonlama yechib berardi-da, u shunaqa birda olardi faqat. Hozir endi bilmadim qanaqa bo'lgan. Zelimxon hozir dagovorni bir o'ynash kerak edi u bilan. Do'stlar, nima deysizlar, shu bilan bitta solishib ko'raymikan?
Hozir ham kuchlimikan u? Yo'q, hozir kuchli emas. Hozir kuchli emas, abi yo'qotmasin. Boyvatcha og'a rahmat. Efirda ekan. Soat necha? Bizda soat 3 bo'ldi. 3:10. Sizlardachi? 1. Bizda 11. 11? 1 bo'ldi. 1. Toshkentda 1. Toshkentda 10 bo'ldi. Toshkent 3. Saat 3 bo'ldi. Bizda yarim kechasi 3 bo'ldi, 3 dan 8 dan. Bizda bila. 12 saat ravna. Rustam tog'a nimaga tushib ketdilar? Ovoz chiqaryapman. Rustam tog'a chiqaringlar, tog'a nimaga? Ovoz chiqardi. Ey, ko'taringlar Rustam tog'ani. Bardam chiqardim. Chiqardim, chiqardim. Tog'ajon uzr, endi ko'rdim. Hamma mendan so'raydi. Rustam tog'adan ham bir narsa so'ramoqchiman-da. Rustam tog'a ovozlarni olib qo'ydilar. Tog'a, ko'pchilik mendan so'raydi, shu desangiz, shu bonagi videolarni ko'ramiz, ko'chada yurganimda ham so'raydi, shu Rustam tog'oni o'zimi videoga tushadigan odam yoki bir boshqa insonmi deb ko'pchilik savol beradi. Shuni ayta olasizmi, agar sir bo'lmasa? O'zingizmisiz yoki boshqami videodagi odam? Yo'q, o'zlarimiz, o'zlarimiz. Yo'q, o'zi emas deyman-da. Yo'q, menda so'rmoqchi edim-da, menda so'rmoqchi edim. Ha, Osmon og'a, azini men ko'chada yuraman-da, ko'pchilik so'raydi. Rustam tog'a, endi misol bizda hamma efirimizda 20 ming o'tirsa, 20 ming odam taniydi-ku. Taniydi. Ha, Osmon og'a, Osmon og'a bir-bir guruhga kirib tursangiz, bilasiz kimligini Rustam tog'ani. Ya, guruhga kiraverin-da, guruhga kiraverin-da, ama hech ko'rmayapman-da sizni. Biz 3 kishi shu o'tiramiz, ha. Azim aka, Rustam tog'a men. O'zim javob bersam maylimi savolga? Menga qaratilgan savol ekan-u. Javob bering, to'g'ri. Boydan bir navbat kutib turibman savolimga. Qisqasi, u videolarda o'zim chiqqan joylarim ham bor, o'zim chiqqan videolar ham bor. No, aslida hozir komanda ishlayapti. Rustam tog'a proyektini proyekt qildik-ku endi. Proyekt qilib olib chiqyapmiz. Rustam tog'a Ha, u hozirgi anavi proyektdagi aktyor ay manaqa. Achiqchada. Alekin maladesh. Men anonda 5 ketdim. Shukrullar aka bilan video qilsilar-yu, Rustam tog'a zo'r bo'pti. Shukrullar aka zo'r gapirdi oxirida. 5 ketdim men. Ne, o'sha Shukrullo aka bilan chisti ko'chada ko'rishib qolishgan. Bolalar. O'sha zo'r. O'sha komanda hech narsa uyushtirilmagan. To'satdan ko'rib qolindi, hammasi. Sizni videolaringiz o'zi kamera uzoqdan olinadi, men uyushtirilmaganda. U uyushtirilgan bo'lsa, borgan payt odamlar sizga hayron qolmaydi-da. Hammasi hayron qoladi-yu, borgandan shunaqa 3 ta savol beraman, topsang mazuncha pul. Yo bo'lmasa anjimani, yo nimadir. O'sha insonlar agar uyushtirilgan bo'lsa, hayron qolmaydi. Odam yuzidan bilsa bo'ladi-da. Yuzidan bilsa bo'ladi, uyushtirilganmi yoki yo'qligini. Opalar ham hayron qoldi-yu hali-da. Ha, o'sha opalar. Kerak emas deb ketdilarmi? Ha, hayajonlanib qoldi-yu. Boyagi bolalarni. Turganmi, keyin hafta ko'rsaman, so'rayman. Anjiman. Tom tog'am bilan qachon ko'rishdingiz? Boya so'rang, aka, primoy efir qilsin. Boya battle o'ynayotgandim. Yuzingni och deb so'radi yuzim. Xizmat bor-da, Rustam tog'a. Maska taqib o'tirsam, chaqada o'tirsam. Da, yuzim ko'rinib ketsa Rustam tog'a aytadi, "Ana maskada o'tirgandingiz." Qora maska taqmayapman-da Rustam tog'a. Hamma o'tirganlar duh bor. Bitta sardor bemalol o'tiribdilar. Yuzlarini ko'rsatib qo'ygan hammi? Yo'q, yo'q, ochishga qo'rqmaydi. Bu narsa nimada? Tog'a, mana qarang, bitta kino bo'lsa ham, mana qarang, bitta kino ko'ramiz, kino teatriga borib. Tomoshabinlar kinoni ko'radi, to'g'rimi? Oh, Rustam.
Zarulyon prosta, zarulyon da ona göre. Tomoshabinda qarang, tomoshabinda kinoni ko'radi, lekin u kinoni yaratgan insonlar ko'rinmaydi-ku. Prodyuserlar, sponsorlar, operatorlar, ular ko'rinmaydi-ku. Shunaqa deb tasavvur qilaman-da men. Mana biz kino. Biz ko'rganimizdan muxlislar faqat bizni ko'rgani bilan bizni tepamizdagilar bor-da. Ularni ko'rishmaydi. Shunaqadan sahnaning orqasini ko'rmaydi hech qachon. Shunaqa sahna orqasini hech kim ko'rmaydi. Mana misol tepada o'sha kinoni ham yaratgan insonlari bor. Mana ssenarist bor, obraz bunaqa video olish, mana nimalari bo'ladi tepadagi odamlar. Do'stlar, tog'alar chiroyli o'tirishibdi, batil-matilga yordamga so'rayapsizlar. Bular insonlar qanaqadir o'zi xohlab turib, o'ziga azart kelgan paytda borib sizlar so'ramasanglar ham bor, yorib tashlaydi insonlar. Sardorjon, hozir nima kimdir kimgadir yordamga chaqirishyaptimi bizni? Shunaqa so'rashyapti. Hozir biz o'zimiz hozir battle o'ynamoqchimiz. Bizaga yordam kerak bo'ladi. Mana tur ikki. Azmat tog'a, nima? Usan tog'a, mana Azmat aka. Ana, Azmaga, Azmat aka chaqiribdi, efir ochdi. Ketdingmi? Azim aka, Rustam tog'a. Nima qilasiz? Oshib ketdi, kech payt bo'ldi. Rustam tog'a, Toshkentga borgan paytim bir ko'rishaylik aka, bir O'zbekistonga qaytgan payt. Azizi ham bir chaqirdi-da. Abi, joy. Faqat Azim akalarni anaqalarni chaqirmaymiz, Azim akalarni chaqirmaymiz. Nimaga? Nimaga? Bir proyekt bor-da, tog'a, agar qo'llab tursanglar, xudo xohlasa, men o'zim ham agar ana o'qsam, sizlar boshchiligingizda Toshkentda bir joyga bordim, tog'a, shu o'tgan safar borganimda bolalar uyiga bordim-da. Juda qanday tushuntirsam. Bir yordam bergim keldi-da, tog'a, o'sha bolalar uyiga, tog'a. Nima deysiz, bir Toshkentda borgan paytimiz shu Toshkent akalar nomidan bir chiroyli borib, bolalar uyiga bir yaxshi yordam qilsak, tog'a? Noto'g'rimi yo? Agar yo'q desanglar, mayli, xat desanglar, agar xo'p desanglar, yaxshi bir zo'r bo'ladi-da. Rustam tog'oni proyektisiga ham, anosiga ham zo'r bo'ladi. Juda bir chiroyli bo'ladi. Azni chaqirardik ham. Akalar nomidan, TikTok auditoriyasi nomidan-da. Toshkentdan. Zo'r, zo'r, shunday qilsak, endi Rustam tog'oni o'zi endi baribir shu narsani ichida yuribdi-da, endi Rustam tog'oni o'zi endi. Shunga bir so'ramoqchiman. Misol, aka, men o'zim qilaman deganim bilan, misol, men o'zim ham qilaman qo'limdan kelgancha, lekin ko'pchilik bo'lib bir katta proyekt qilsak-da, bir zo'r bo'lardi demoqchiman-da. Ssenariysini Rustam tog'a bo'ladi. Ha, ssenariysini yorib tashladilar, tog'a. Uni tushunadigan odam qilish kerak-da, boshqa kerak. Yo'l yo'lini biladi-da. Zo'r bo'ladi-da, qanaqide. Men Sardorboy, bu narsa uje planlashtirilgan edi bizda. Mana shu haftami, uzoqi keyingi hafta uje komanda chiqyapti. 2ta detdom bor ekan, 6ta detdomdan 2tasi qolgan ekan, qolgani yopilgan ekan. 170 ta bolasi bor ekan, o'shanga tayyorlanmoqda. Hozir yarim yilga yetadigan narsa qilib, ryukzak qilib tayyorlanib qilinmoqda. Hozir o'shani rejalashtirib, ana qilib organizatsiya qilib yurishuvdi. Kelvering, qachon kelasiz? Anaqada lichkaga yozing, gaplashamiz bu temada. Shuna, tog'a, bir agar boshchilikda tursanglar, xudo xolasa nima bo'lar? Qani, tushundirsam, men borib ko'zim bilan ko'rdimda bir yaxshi bir ideyalar keldi-da. Agar xo'p desangiz, borgan paytim bir ko'rishib, azizlardan chaqirsak, sizni boshchiligingizda, akalar boshchiligida qo'ldan kelgancha bir anoq qilsak zo'r bo'lardi. Maladets, lekin siz ham bo'ldi, bo'ldi, ko'rishamiz. Faqat Azamat aka, keyin Azim akalarni chaqirmaymiz. Ular telefoningizni olib, hamma mani tez ishlatib tashlar ekan, aka. Yo'q. Сразу батла кирип бурадылар, а? Zo'r bo'lardi. Mana shu narsa.
Главный тип паста мен акаларимиз турибди. Мен акаларимиз бўлмаса бўлмайди бу нарса. Лекин акаларимиз бошчилигида mana shu o'tgan yil hisobida xalq yordamida juda ham ko'pchilik insonlarga yordam berdi. Hozir men yordam bergan insonlarni rahmat Rustam. Akalarimiz yordamida ko'pi sog'ayib ketdi, ko'pi o'lim yoqasidan qaytdi, ko'pining oilasi yaxshi yashayapti. Joni sog' bo'lsin. Ko'p insonga yordam bersak bor-ku, mana shu oramizda qiynalgan insonlar qolmaydi. Zo'r bo'lar Rustam bobo, rahmat. Sog' bo'lsin. Rahmat. Nafas. Zo'r proyektlar qilsak bo'ladi. Xudo xolasa. Tog'alar, zo'r fikr. Bunga haqiqatda shu Rustam tog'a bilan bir maslahatlashib qilishingiz kerakdi, chunki Rustam tog'a shuni ichidalar. Avvalo proyekt degan narsani yo'l-yo'rig'ini bilishadi. Buni bilgan odam bilan ish boshlasangiz, har holda yurgan yo'lingizda qoqilmaysizda, chunki u yo'lni biladi. Qatta chuqur bor, qatta balandlik bor, qatta nimaligini biladi. Uni bilgan odam bilan boshlasa lekin to'g'ri bo'ladi. Birovga bo'lmayapti-ku o'zbek xalqi. Tog'alar, bizda soat 3:18. Durar. Ya bo'pti. Biz ham Azim aka. Bu Azim aka. Okay. Ma'qul deydi.